Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Efirda parlament vaqt ko'rsatuvi. Yana birinchi daqiqalardan so'ng Oliy Majlis Senati o'zining navbatdagi 43-chi yalpi majlisini boshlaydi. Xo'sh, yalpi majlis kun tartibiga qanday masalalar kiritilgan? Bugun yuqori palata a'zolari qanday yangi qonunlarni muhokama qilib ma'qullaydilar? Hozir ana shu savollarimizga o'zlaridan javoblar olamiz. Toljon aka, qo'mitadan qanday masala kiritilgan? Komitadan asosan chiqiladigan masala mana yaqinda internetda bong urayotgan liftdagi holat bo'yicha. Shu beti-boshsiz tufayli bir insonning hayoti shu bilan yakunlanishga olib keldi. Assalomu alaykum. Siz bugungi yalpi majlisda qaysi masala bo'yicha ishtirok etyapsiz? Jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirishlar kiritish masalasida ishtirok etyapmiz. Bugungi yalpi majlisda suv tanqisligini masalalari bo'yicha Senat birinchi masala bo'yicha shu masala bo'yicha qatnashmoqda. Bu qonunni maqsadi nimaga qaratilgan? Qonunning maqsadi mana shu respublikamizdagi gidrotexnika inshootlarni xavfsizligini ta'minlash. O'z vaqtida ta'minlash, xavfsizlik o'sha butun irrigatsiya tizimlaridagi inshootlarni xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Din aka, yalpi majlisda mudofaa xavfsizlik masalalari qo'mitasidan qanday masala kiritilgan? Bizning qo'mitamizda masala kiritilmagan. Shuning uchun biz qo'mitamizda boshqa ko'rilayotgan masalalarni muhokama qilganmiz, hammasi o'zimizning fikrlarimizni berganmiz. Xabaringiz borki, Oliy Majlis Senatining har bir yalpi majlisida hududlarda aholini qiynayotgan muammoli masalalar ko'tarilib, ularga yechim topish amaliyoti yaxshi yo'lga qo'yilgan. Avvalgi 42-chi yalpi majlisda Senatning Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish va ekologiya qo'mitasi tomonidan suv resurslaridan unumli foydalanish bo'yicha yuzaga kelayotgan muammoli masalalar ko'tarilgan edi. Ana shundan keyin Senatning tashabbusi bilan vazirliklar, idoralar, jamoatchilik kengashi vakillaridan iborat bo'lgan ishchi guruhi tashkil etib faoliyat olib bordi. Bugun yalpi majlisning avvalida ana shu ishchi guruhning hisoboti tinglandi. İşçi guruh tomonidan ishlab chiqilgan suv resurslarini muhofaza qilish, undan oqilona va samarali foydalanish, suvni boshqarish mexanizmlarini takomillashtirish masalalari yuzasidan barcha soha va tarmoqlardagi muammolar va ularni hal qilish choralari qamrab olingan kompleks chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Majlisda mas'ul vazirlik va idoralar rahbarlarining chora-tadbirlar rejasi yuzasidan bajarish zimmasiga yuklatilgan vazifalar to'g'risida axborotlar eshitildi. Shu bilan birgalikda Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi raisi Qutbiddin Burxon ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolarni liftlarning nosozligi tashvishga solayotgan masalalarga e'tiborni qaratdim. Joriy yilning 18-iyun kuni Toshkent shahar Yangi Hayot tumani Yangi Darxon mahallasidagi ko'p qavatli uyning liftida yuzaga kelgan nosozlik oqibatida 14 nafar fuqaro liftda baland etajdan tushib ketish natijasida jabrlandi. Komitamiz tomonidan mamlakatimizdagi liftlarning holati hamda ulardan foydalanishda qonunchilikka rioya qilinish ahvoli o'rganilganda, bu borada qator tizimli muammo hamda kamchiliklar mavjud ekanligi aniqlandi. Birinchidan, Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan tog', kon, geologiya va sanoat xavfsizligini nazorat qilish inspeksiyasi zimmasiga ko'p kvartirali uylardagi liftlarning texnik holatini belgilangan talablarga muvofiqligini ta'minlash, ularning davlat ekspertizasidan o'tkazilgan holda o'rnatilishini nazorat qilish, nosoz liftlardan foydalanishni taqiqlash choralarini ko'rish kabi qator vazifalar yuklatilgan. Biroq, ajablanarli jihat shundaki, bu vazifalarni amalga oshirish uchun inspeksiya zarur vakolatlarga va yetarli mutaxassislarga ega emas. Yangi qurilgan ko'p xonadonli uy joylarini davlat hay'ati qabul qilish komissiyasi tarkibiga inspeksiya kiritilmagan. Oqibatda mutaxassislarning tegishli xulosasi olinmasdan, ya'ni lift qurilmalari belgilangan tartibda davlat ro'yxatiga olinmasdan hamda xavfsizlik tomonidan ko'rikdan o'tkazilmagan tarzda liftlar foydalanishga topshirilmoqda. Bugun mamlakatimizdagi jami 4000 dan ziyod ko'p qavatli uylarda qariyb 11 000 dan ortiqroq liftlar mavjud. Tegishli me'yoriy texnik hujjatlar talablariga muvofiq, ular har oyda texnik ko'rikdan va 12 oyda bir marotaba to'liq texnik sinovdan o'tkazilishi zarur. Muhokamalar jarayonida ishtirok etayotgan mas'ul idoralar vakillari tushuntirishlar berdilar. Mamlakatimizdagi gidrotexnika inshootlarini xavfsizligi borasida qay darajada ma'lumotga egamiz? Umuman mamlakatimizda suv omborlari, nasos stansiyalari qanday faoliyat olib boryapti? Bu haqda nimalarni bilamiz?
Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda mamlakatimizda 73 ta suv ombori, 1688 ta nasos stansiyalari va 49 ta GESlar faoliyat olib borar ekan. Mana shu inshootlarning aksari 40 yildan ortiqroq faoliyat olib borish natijasida albatta osha ta'mir talab bo'lib qolganligi hech kimga sir emas. Ana shuning o'zi yo gidrotexnika inshootlarining xavfsizligi to'g'risidagi qonunni zaruratini paydo qildim. Ushbu qonun bilan gidrotexnika inshootlari xavfsizligini ta'minlash yuzasidan foydalanuvchi tashkilotlarning huquq va majburiyatlari, buyurtmachi tashkilotlarning loyiha va pudrat tashkilotlarining majburiyatlari belgilanmoqda. Shu bilan birga gidrotexnika inshootlarining xavfsizligini ta'minlashga doir asosiy talablar kiritilmoqda. Qonunning yana bir muhim jihatiga to'xtaladigan bo'lsak, tender yoki tanlov hujjatlarida ishtirokchilarga gidrotexnika inshootlarining xavfsizligini ta'minlash sohasidagi amaliy tajriba, qurilish uskunalari, laboratoriyalar va mashinalar va mexanizmlar, shuningdek malakali mutaxassislar mavjud bo'lishi to'g'risidagi talablarni belgilashi shartligi buyurtmachi tashkilotning majburiyati sifatida ko'rsatib o'tilmoqda. Suv xo'jaligi obyektlarining aksariyat qismidan 40 yildan ortiq muddatda foydalanib kelinmoqda. Bu esa ularni o'z vaqtida ta'mirlash, tiklash va rekonstruksiya qilish hamda zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlash ishlarini amalga oshirish, texnik soz holatda saqlash hamda ularning xavfsiz va ishonchli ishlashlarini ta'minlashni talab qilmoqda. Savolim bor edi meni qishloq suv xo'jaligi vazirligi vakiliga. Suv xo'jaligi vazirligi huzuridagi inspektorga gidrotexnik inshootlarni xavfsizligini nazorat qilish yuklanyapti, qisqa qilib aytganda. Ya'ni bitta idora tasarrufida idorani o'zi bu inshootlarni loyihalash, ekspertiza qilish, eksploatatsiya qilish, qurish, rekonstruksiya qilish funksiyasi ham bor. Va shu idoraning tasarrufidagi inspektorda uning xavfsizligini ta'minlash choralarini ko'radigan bir qator vakolatlar bor. Qonunda e'tiborga olinganmikinki, bu yerda manfaatlar to'qnashuvi holati yuzaga kelishini va bunday vaziyat to'g'ri kelganda tegishli vakolatlar bilan ikki taraf ham chegaralanganmi yo'qmi? Bu yerda masalalar hammasi qo'yilgan va undan keyin nazorat olib borilayotganda vazirlikdagi asosiy muammolarni vazirlik ekspluatatsiya qilayotgan gidrotexnik inshootlarning inspeksiya albatta ma'lumotlarini olib turadi. Bundan tashqari gidrotexnik inshootlar bu inspeksiya nafaqat vazirlik tomonidan ekspluatatsiya qilinadi, balki boshqa vazirlik idoralarida ham gidrotexnik inshootlar mavjud. Ularni ham nazoratini olib boradi. Eng muhimi nazorat endi avvallari oldindan ruxsat olinar edi. Masalan, ma'lum bir gidrotexnik inshootga kirish uchun, borish, tekshirish uchun ruxsat. Hozir qonun bilan bu talablar olib tashlanyapti va kamida yilida 2 marta nazorat olib borishi belgilab qo'yilyapti. Bu gidrotexnik inshootlarni nazoratini kuchaytirishga va xavfsizlikni ta'minlashga yordam beradi degan umiddamiz. Savol javoblardan bilib turibmizki, suv masalasi dunyo bo'yicha eng og'riqli masalalardan biriga aylangan. So'zga chiqqanlar ushbu qonunda sohani tartibga solishga qaratilgan muhim masalalar belgilanayotganligini ta'kidladilar. Senatorlar ushbu qonunni ma'qullagach, navbatdagi masala O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga kriptoaktivlar aylanmasi sohasida litsenziyalar va ruxsat berish tartib-taomillari tizimini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonunni ham ko'rib chiqdilar. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga kriptoaktivlarni takomillashtirish munosabati bilan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi qonuni ko'rib chiqilishi ko'zda tutilyapti. Bu yerda asosiy masala bugungi kundagi qonunchilikdagi bo'shliqlarni to'ldirish bilan bog'liq masala. Shu bilan bir qatorda shu kriptoaktivlarni faoliyat harakati bilan bog'liq bo'lgan shu sohadagi provayderlarni xizmatlarini litsenziyalash bilan bog'liq bo'lgan masala hamda davlat bojini kiritish bo'yicha qonunchilik asoslari belgilab berilishi ko'zda tutilyapti. O'z navbatida Senat a'zolari tomonidan qonun muhokamasi jarayonida kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalar bilan kriptoaktivlar aylanmasi sohasida faoliyatni, shu jumladan litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillari asosida amalga oshiriladigan faoliyat turlari va kichik turlarini belgilashning tartibga solishdagi bo'shliqlari bartaraf etilishi qayd etildi.
senatorlar qonunni ma'qullagach yana bir qonunni muhokama qilishga o'tdilar. U ham bo'lsa sudyalarning mas'uliyatini oshirish, sud ishlarini sifatli va o'z vaqtida ko'rish maqsadiga qaratilgan yangi bir qonundir. U ham bo'lsa jinoyat protsessual kodeksiga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun. Xo'sh, ana shu kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalar fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini ishonchli himoya qilishga nechog'li ahamiyat kasb etadi? Muhokamalarni kuzatamiz. Tabiiyki, Oliy sudda ish hajmining ortib ketishi natijasida ayrim hollarda ishlarni ko'rish muddatlari buzilishi holatlari uchramoqda. Shuningdek, ish hajmining ko'payganligi sudyalarning ish sifatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Buning oqibatida shikoyatdagi vajlar har taraflama to'liq tekshirilmay, ish bo'yicha yakuniy qaror qabul qilinmasdan sud qarori bekor qilinib, quyi sudlarga yuborish holatlari uchramoqda. Shuningdek, amaldagi qonun bilan apellyatsiya shikoyatini berish muddati 10 kundan 20 kunga uzaytirilishi mahbuslarni tergov hibsxonalarida saqlash bilan bog'liq muammolarni keltirib, ularning soni keskin ortib, muassasalarda belgilangan me'yordan ortiq mahbuslar saqlanishiga sabab bo'lmoqda. Bundan tashqari, apellyatsiya tartibida ko'rilmagan ishlarning kelgusida kassatsiya instansiyasida ko'rib bo'lmasligi haqidagi qonun talablari fuqarolarimizning e'tirozlariga jiddiy sabab bo'lmoqda. Shu munosabat bilan fuqarolarning e'tirozi va sarsongarchiligini oldini olish, yagona sud amaliyotini shakllantirish, ishlarni o'z vaqtida va sifatli ko'rilishi orqali adil sudlovni amalga oshirish va pravardida inson huquqlarini ta'minlash zarur deya ta'kidladi so'zga chiqqan senator Shuhrat Cho'liyev. Bugün kunda yuzaga kelayotgan ayrim muammolarni bartaraf etishga qaratilgan, xususan o'sha har bir fuqaromizni adil sudlovga erishish, murojaat qilish, shikoyat qilish huquqlarini kengaytirish, keng imkoniyat berish masalasiga qaratilgan. Misol uchun aytadigan bo'lsak, bugun kunda apellyatsiya tartibida shikoyat yozmagan shaxs kelgusida batamom shikoyat qilish huquqini yo'qotadi. Bu esa mana yangilangan konstitutsiyamiz qoidalariga mutlaqo zid. Shu sababli o'sha qonunlarimizni konstitutsiyamizga muvofiqlashtirib, ularni apellyatsiya tartibida shikoyat bermagan taqdirda ham kelgusida shikoyat qilish imkoniyatlarini saqlab qolishga qaratilgan. Mana hozirgina yalpi majlis davomida yuqori palata a'zolari navbatdagi qonunni ko'rib chiqib ma'qulladilar. U ham bo'lsa, advokatura to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 3-1 moddasi o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonundir. Narimon aka, mana shu qonunni hozir muhokama qilib ma'qulladilar. U qonunning maqsadi nimaga qaratilgan? Nima uchun aynan shu 3-1 moddasiga o'zgarish va qo'shimchalar kiritilyapti? Tahlillar ko'rsatyaptiki, bizda hozir O'zbekistonda advokatlarning soni juda kam. 4,5 mingdan ortiq advokat bo'lsa, shuni 30 yoshgacha yoshlar orasida advokatlar 1% tashkil qiladi. Ya'ni shu advokatura instituti jozibadorligi pasayib ketgan. Albatta, mana sud jarayonida ham har bir fuqaroimiz yo'qsa, mana davlat tomonidan yuridik yordam berish qonunini qabul qildik. Shu yerlarda ham advokatlar institutini rivojlantirish zarurati bor. Shu maqsadda mana amaldagi qonunda yosh mutaxassislar advokatura faoliyati bilan shug'ullanishi albatta kamida 2 yillik tajribasi bo'lishi kerak degan norma belgilangan. Shu bu qonunni olib tashlayapti. Ya'ni hozir yosh mutaxassis, yuridik mutaxassis ega bo'lgan odam bir tugallashi bilan imtihon topshirib, litsenziya olib, advokatlik bilan shug'ullanishga imkoniyat yaratiladi. Ya'ni o'sha 2 yillik kamida 2 yillik bo'lgan talab bekor qilinyapti. Bu ham o'sha yoshlarni, yuristlarni advokatura sohasida ishlashga albatta katta bir imkoniyat yaratyapti. Ma'lumki, keyingi yillarda mamlakatimizda volontyorlik faoliyatini yanada rivojlantirish, fuqarolarning ijtimoiy tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga, ularning ijtimoiy vazifalarini hal etishdagi mas'uliyatini kuchaytirishga qaratilgan huquqiy asoslar yaratildi. Xususan, volontyorlik faoliyati to'g'risidagi qonundir. Senatorlar volontyorlik faoliyati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni ham muhokama qildilar. Senatorlarimiz ma'qullagan qonunda ham Yoshlar ishlari agentligi volontyorlik faoliyatini amalga oshirishda maxsus vakolatli davlat organi sifatida belgilanmoqda va shu bilan birga agentlikka bir qator vazifalar, mas'uliyat yuklatilmoqda. Xususan, volontyorlar faoliyatini uslubiy, o'quv ta'minlash, infratuzilma yaratish, moliyaviy qo'llab-quvvatlash tizimini yaratish va shu bilan birga, demak, volontyorlarimiz safini kengaytirish.
Senatörler yalpı majlis davomida Senatning Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari va ekologiya qo'mitasi tomonidan kun tartibiga kiritilgan hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunning 43-moddasiga qo'shimcha va o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonunni ham muhokama qilib ma'qulladilar. Muhokamalar chog'ida ayon bo'ldiki, ushbu qonun bilan yovvoyi hayvonlarni saqlashni tartibga solish maqsadida jismoniy shaxslar tomonidan saqlanishi taqiqlangan yovvoyi hayvonlarning ro'yxatini, shuningdek mazkur ro'yxatga kiritilgan yovvoyi hayvonlarni yuridik shaxslar tomonidan saqlash tartibini belgilash Vazirlar Mahkamasining zimmasiga yuklatilmoqda. Hammasi bo'lib jami hozirgi kunda 15700 dan ziyod hayvonot turlari mavjud va 4500 dan ziyod oliy navli, oliy turdagi o'simliklar mavjud aniqlangan. Oxirgi paytlarda tashqaridan hayvonlarni olib kirib, qafaslarda yoki boshqa joylarda saqlash odatlari o'rmoqlayapti. Eng qo'rqinchlisi, achinarlisi shuki, bu hayvonlar orasida asosiyki yirtqich va xavfli hayvon turlari ham bor. Va jismoniy shaxslar tomonidan bu hayvonlarni saqlash dan tashqari ularni ma'lum bir marosimlarga, ommaviy tadbirlarga ham olib kirish holatlari bo'ldi. Birinchi navbatda buni tartibga solishimiz kerak. Yalpi majlis davomida daryolar o'zanlarini tozalash va qirg'oqlarni mustahkamlash masalalari, noroda foydali qazilmalarni qazib olishning atrof muhitga ta'siri, ya'ni ushbu sohaga qaratilgan Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari ham muhokama qilindi. Uzunumuman parlament so'rovi muayyan muammoga nisbatan davlat organini, uning mansabdor shaxsini nuqtai nazarini bilish uchun muammo bo'ladigan bo'lsa, buni hal qilish yo'llarini aniqlab parlamentga axborot kiritish uchun yuboriladi parlament so'rovi. Lekin taqdim etilgan ma'lumotlar ushbu yo'nalishdagi asoslantirilgan aniq nuqtai nazarni bilish imkonini bermayapti. Umuman aylantirib javob beryapsizlar. Lekin joylarga chiqib qaraganda hali ham muammo hal bo'lgani yo'q. Bahs munozaralardan ayon bo'ldiki, daryo o'zanlarida qum shag'al qazib olish faoliyati bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlik subyektlaridan litsenziya yoki shartnoma muddati tugagandan so'ng kon yoki uchastkani qabul qilib olish tartibi ishlab chiqilmagan. Daryolardan qum shag'al qazib olishning yer osti suvlari va ekologiyaga salbiy ta'sir ko'rsatayotganligini inobatga olib, daryolarni tasarruf etuvchi yagona organni belgilash bo'yicha taklif kiritilmagan. Chirchiq, Zarafshon, Oqdaryo, Qashqadaryo, Sangzor va Qoradaryolardan sanoat miqyosida qum shaqal qazib olishga moratoriy e'lon qilish masalasi yuzasidan aniq bir qarorga kelinmagan. Hududlarda noroda foydali qazilmalar hamda qurilish uchun qum, shaqilgan tosh mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan ixtisoslashtirilgan sanoat zonalarini tashkil etish bo'yicha takliflar ishlab chiqilmagan. Bugungi daryolar ahvolini bizlar yaqin 10 yillarda qaytarib ololmaymiz o'rtoqlarimiz. U gap hammasi qilamiz, bajaramiz, qilib bo'lmaydi ularni. O'nlab yillar mobaynida biz daryolarni bugungi qaytarish mumkin bo'lmagan darajaga olib keldik. O'zanlari kengayib ketgan, chuqurlashib ketgan, suv yo'qolyapti. Sohillardagi hayvonot dunyosi, o'simlik dunyosi yo'qolyapti. Bu milliy boylik-ku. Faqat O'zbekistonda o'sha o'simliklar bor. Faqat O'zbekistonda o'sha hayvonlar bor. Nahotki pul olinadigan foyda shunchalik qadrli bo'lsa, vatandan ham qimmatli bo'lsa. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga Oliy Majlis Senatining 2022 yil 18-noyabrdagi 648 sonli qarori bilan parlament so'rovi yuborilgan edi. Bugun mana shu parlament so'rovining natijalari bo'yicha Oliy Majlis Senatida bu muhokama jarayonlari bo'lib o'tdi. Albatta, bugungi bo'ladigan shu daryo o'zanlariga bo'lgan munosabatda bugungi muhokama jarayonlarini bevosita kuzatib keldikki, mana shu jarayonda hozirgi norov noqonuniy ravishda daryo o'zanlaridan noroda foydalanmalarni qazib olish litsenziyasining amal qilish muddati tugalgan obyekt subyektlar tomonidan hozirgi kunda ham bevosita shu hududlardan tashqarida qazib olish davom etayotganliklarini bevosita ham guvoh bo'ldik. Shuning uchun mana shu jarayonlarni hozir to'xtatishda mana shu daryo o'zanlariga ekologiya, atrof muhit hamda butun jamiyat hayotini bog'liq muammolarni nima qilishda saqlab uni daryo o'zanlariga bugungi to'g'ri munosabatda bo'lishga bo'lgan yerlar ham tegishli vazirlik, idoralar rahbarlarini bugun mana shu majlis jarayonida to'liq muhokama jarayonida ko'rib chiqildi. Endilikda bundan keyin mana shu daryo o'zanlarini mustahkamlash hamda daryolarga bo'lgan munosabat bo'yicha umumiy nazoratni olib borish daryo o'zanlari bo'yicha tegishli
davlat tashkilotlari, vazirlik va idoralar tomonidan bugun belgilanib, to'liq maqsadda qarorga kelindi. Tanqidiy ruhda o'tgan ushbu muhokama senatorlar tomonidan Zarafshon daryosi qirg'og'ida joylashgan Zarafshon milliy tabiat bog'i hududida yer osti suvlari sathi 3-4 metrgacha pasayishi oqibatida daraxtlar qurib qolayotganligi, Qora daryo va Oq daryo qum va shag'al noqonuniy qazib olinishi, atrof muhit, suv va yo'l xo'jaligi obyektlariga salbiy ta'sir ko'rsatganligi, hozirgi kunda daryolarning suv sathi 5 metrga pasayib ketganligi hamda daryolar o'zanlari ustiga qurilgan avtomobil yo'llaridagi ko'priklarning tayanch ustunlari ochilib qolganligini ham ta'kidladilar. Muhokama yakuni bo'yicha Senatning tegishli qarori qabul qilindi. O'zingiz guvohi bo'ldingiz, qizg'in bahs, munozaralar asosida Oliy Majlis Senatining navbatdagi 43-chi yalpi majlisi o'z ishini yakunladi. Yalpi majlis davomida yuqori palata a'zolari odatdagidek mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy huquqiy hayoti uchun muhim bo'lgan bir qator masalalarni ko'rib chiqdilar va yangi qonunlarni ma'qulladilar. Efirda parlament vaqti ko'rsatuvi bo'ldi. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.